Assalomu alaykum. Ruxsatingiz bilan bugungi kunda mamlakatimizda koronavirus kasalligini tarqalishini oldini olish jarayonida ichki ishlar organlari tomonidan ko'rilayotgan choralar haqida qisqa to'xtalib o'tsam. Bugungi kunga kelib tibbiy kuzatuvga, ya'ni karantinga olingan shaxslarning soni 65511 tani tashkil etmoqda. Ulardan 15335 nafari shifoxonalarda, 50176 nafari uy sharoitida saqlanmoqda. Viloyatlar kesimidagi ma'lumotni bizning rasmiy Ichki ishlar vazirligi saytidan olishingiz mumkin. Chet ellarda bo'lgan yurtdoshlarimizni mamlakatimizga qaytarish borasidagi choralar natijasida bugungi kunga kelib 20 ta avia va 14 ta temir yo'l reyslari orqali xorijiy mamlakatlarda bo'lgan jami 7682 nafar fuqarolarimiz mamlakatimizga evakuatsiya qilinib 38 ta tibbiyot muassasalariga joylashtirilganlar. Koronavirus infeksiyasi mamlakatimizda tarqalishiga qarshi qo'shimcha chora-tadbirlar sifatida yuqorida bayon etilganidek, bugundan boshlab viloyatlararo harakatlanish barcha transport vositalariga to'xtatildi. Yuk tashuvchi transport vositalari bundan mustasno. Mazkur tartibni to'laqonli amalga oshirish maqsadida respublika bo'yicha jami 50 ta yo'l patrul xizmati maskani, 90 ta blokpostlar, ichki ishlar organlari, mudofaa vazirligi hamda Milliy gvardiya xodimlarini kuchaytirilgan tarzda xizmat olib bormoqdalar. Yurtdoshlarimizni zarur bo'lmagan hollarda uydan chiqmasliklarini, yashash hududlarini tark etmasliklarini so'rab qolamiz. Ruxsatingiz bilan ichki ishlar organlari yo'nalishida bir nechta savollar mavjud, shularga javob bersak. Savol. Rus tilida savol. Добрый день. Нужно ли делать регистрацию иностранных граждан в РУВД или во время карантина можно повременить? Как мы ранее сообщали, в связи с мерами по карантинному ограничению, деятельность органов внутренних дел по оказанию услуг населению с 24 марта текущего года временно приостановлена. Это касается и подразделений миграции оформления гражданства. Если у вас дома проживает гражданин иностранного государства, вы можете по телефону уведомить инспектора профилактики. Во время карантинных мер, значит, это не будет считаться нарушением. Савол. Карантин вақтида азық-овқат маҳсулоти савдоси, мисол учун, тоза қадоқланган сув оптим савдоси билан шуғулланувчи корхоналар Тошкент шаҳри ва Тошкент вилоятига зарур ehtiyot choralarini ko'rgan holda yuk mashinasida kirib faoliyatini davom ettirish mumkinmi? Yuqorida aytib o'tganimizdek, avtotransport vositalarini harakatlanishga qo'yilgan cheklovlar yuk tashish uchun mo'ljallangan transport uchun taalluqli emas. Yana bir savol. Мы видим, как в некоторых домах, подъездах проводятся дезинфицирующие работы. Во всех ли домах они будут проводиться? Сообщаем, что в настоящее время дезинфицируются, значит, рынки и торговые точки продовольственных товаров. Кроме этого, дезинфицируется автотранспорт, который оказывает услуги такси. Проводятся дезинфекционные работы в различных цехах и учреждениях по производству товаров. Кроме этого, дезинфицируются подземные переходы и другие места, где есть вероятность появления людей. Кроме этого, дезинфицируются подъезды и околодомовая территория там, где проживают лица, взятые под карантинное наблюдение. Дезинфекция домов или частных квартир граждан не предусмотрена. Поэтому просим вас ни в коем случае не открывать дверей посторонним лицам. Посещение домов и квартир со стороны, значит, работников госучреждений запрещается. Кроме тех случаев, когда вы сами их вызываете. Это, например, могут быть работники ТСЖ или скорая помощь. Яна Бурсовал. Toshkent viloyatida doimiy ro'yxatda turgan fuqaro o'z shaxsiy avtomobilida litsenziyasi mavjud bo'lsa, Toshkent shahrida taksi xizmatini amalga oshirish mumkinmi? Yo'q.
Toshkent shahrida Toshkent shahriga avtotransportda kirish mumkin emas. O'zingiz yashash hududingiz bo'yicha taksi xizmatini amalga oshirishingiz mumkin. Savol. Kecha meni Chorsu bozoriga maskasiz kirganimga jarimaga tortishdi. Vaholanki maskam bor edi, lekin taqish xayolimdan ko'tarilgan edi. Hozir men ishlamayotgan bo'lsam, qayerdan pulini to'layman deb savol jo'natishdi. Ko'chaga tibbiy maskasiz chiqmaslik haqida ko'p marotaba ogohlantirishlar berildi. Hozirda fuqarolarni xavfsizligini ta'minlashga jalb etilgan ichki ishlar organlari, post patrul xizmatlari agarda siz ko'chada maskasiz yurganingizni aniqlasalar, qat'iy ravishda sizga nisbatan chora ko'radilar. Bunday loqayt fuqarolar birinchi navbatda o'ziga dushman. Ikkinchidan esa ular xavfsizlik choralarini jiddiy ravishda buzmoqdalar. Karantin qoidalarini buzishga hattoki qonunchilikda ham qat'iy choralar ko'rildi, o'zgartirishlar kiritildi. Hozirgi vaqtga bir ma'lumot bersam, hozirgi vaqtda demak karantin qoidalariga amal qilmaslik bilan bog'liq respublikamiz bo'yicha jami 3649 ta holat aniqlangan. Ahamiyat bering. Shundan 3566 tasi oxirgi 2 kun ichida aniqlangan tartib buzarliklar. Shunga fuqarolarimizdan karantin qoidalariga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz. Agar aholida savollar bo'lsa, biz javob berishga tayyormiz. Bizni ma'lumotimizni Ichki ishlar vazirligining rasmiy saytida kuzatib borishingiz mumkin. Rahmat.